Assalomu alaykum hammaga. Gentra mashinasi kerak ekan. Farlarni polirovka qilib beramiz hozir. Bu tumanka qismini mana. Tumanka qismi shunaqa shirin bo'lib qolgan. Bu original tumankasi ekan bu. Bunaqa shirin bo'lib qolgan, shunaqa yopishib qolgan, xira bo'lib qolgan. Polirovka qilib beramiz buni. Yangi deb chiqadi bu. Mana bu tomonlari ham xuddi shunaqa. Yangi far olish shart emas. Faqat polirovka qilib beramiz bo'ldi. Yangi de çıkardım ama tamam. İkinci detay holatını ko'rsatib o'tamiz. Hozir qancha bo'ldi? Mana qancha tayyor bo'ldi, mana polirovkaga. Hozir tuman kamı sayır böldü. Yargıdaki. O taş karıya çıkarı bir kırsız namaz yorup kan. Hani çıkarı. Ana boş namaz taş karıya çıktı. Olatını görüp bakı veriyoruz. İçidagi donat donat musurlar qolgan. Tikani o'zi toza. Mana bu tomoni ham. Mana bu toza. Hech qanaqa nuqson yo'q. Gentra tumankasini qilib berish narxi ikkita tumankani 80 ming atrofida qilib beryapmiz. Chiroyli qilib beramiz kesalaringiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz e'tibor uchun. Hammaga rahmat. Thank you.